Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ko'ryap turganlaringizdek, g'isht pishdi, narxlar tushdi. Bozor kasod, ko'targaniga sot. Bu 10 mingtalik mashinamiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turganlaringizdek, ranglari атласный holatda, razmerlari standart 6 12 25. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beramiz. Eslatib o'tamiz, manzillarimiz Farg'ona viloyati, zavodni ko'rsatib o'tasiz. Eng katta zavod, qishin yozug'ida hozir to'xtamaydi. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, Navbahor qishlog'ida. Baquvvatligini bir ovozini eshittirib qo'yay. O'ta baquvvat. Ishton piyolasi birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda shu g'ishtlar turadi. Baquvvatligini kobalt ustiga otib sinaymiz. Bu Ya, tushmadi kobalt ustiga, eng baquvvat shu yerda. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, bemalol ma'lumot olish uchun ham pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaveradi. Vaqtni ham ko'rsatib o'tavering yaqinda. Ovoz uzoqdan ham eshitilarmikan? Eng baquvvati. Aloqaga chiqsalaring, eng arzon narxlarda yetkazib beramiz.